olmoqchiman desam nima dedingiz? Наоборот, men sizdan olmoqchiman. Ha. Qanday bo'larkan? Endi yangilikda. Ha, mayli, xo'p, boshlovchi bo'lishni niyat qilganmisiz? Yo'q, просто qiziqqan. Ha, bo'ldi. Qiz, undan oldin faqat ikkita uchta savollarim bor sizga. Shunga javob berasiz, keyin siz menga savol berishingiz mumkin. Ha. Tayyormisiz? Kayfiyatlar o'zi necha foiz yuradi har doim kun davomida? 60-70. Kayfiyat ko'tarilishiga ko'proq kim sababchi bo'ladi va nima sababchi bo'ladi yokida? O'zim, deya do'stlarim. Yaqin do'st bitta bo'lishi kerakmi yoki ko'p bo'lishi kerak? Yaqin do'st ota-ona bo'ladi birinchi o'rinda. O'zingiz bilan o'zingiz do'st bo'la olasizmi? O'zim bilan, ha, albatta eng yaqin do'st. Taxminan tasavvur qiling, 5 yildan keyin yoki 10 yildan keyin o'zingiz qanday tasavvur qilasiz? Oxirgi BMW. Mahallani boshida sekin kirib kelyapman. Mahallani boshidagi yo'lakcha bor-u. O'sha yerga ko'zinglar tushganda bitta rostakasm niyat qilib qo'yinglar. O'sha ko'chaga top-toza yuvilgan чёткий иномарка da sekin kirib kelasizlar-da. San odam bo'lmaysan deganlar, palonchilar, pismadonchilarni hammasi shundoq qarab turishadi-da. Bekor qizimni shunga uzatmagan ekanman deydiganlar ham topiladi oraligizda. Niyatga gap yo'q. Orzular ko'p. Shunga yarasha harakat bo'lyaptimi orzularga yarasha? Xudo xolasa sekin-sekin. Sizga savollarimni aytib bo'ldim. Endi qani bir ismingiz? Jumanazardan bir boshlovchi sifatida menga savol beradilar. Men sizga hammaga tez aytish Mikrofon, aytasiz. mikrofon, mikrofon, mikrofon. Xo'p, hammaga tez aytish aytasiz. Xo'p. Endi men sizga aytaman. Xo'sh, qanday? Bu rayon yarim rayon 5 marta, tez marta. Tez. Tez martami? Tez. Tez marta. Tez, tez, tez. Xo'p, bu rayon yarim rayon, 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 bu rayon yarim rayon. 16 ta. Karyera turmushga chiqasizmi? Nega bunaqa savollar bo'lyapti? Rosa qiziq. Ha, siz uchun qiziqmi bu faqat? Menimcha ko'p bolalarga qiziq bo'lsa kerak. Albatta, oila